Assalomu alaykum. Futbol xlas mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'zimning minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ancelotti'nin final uchun rejasi tayyor. Carlo Ancelotti jamoani Chempionlar Ligasi finaliga mukammal shaklda olib chiqish rejasini tuzdi. La Ligadagi erta chempionlik italiyalik murabbiyga o'z jamoasi formasini yaxshilab olishga imkon beradi. O'yin vaqtini barcha o'yinchilar o'rtasida taqsimlash uning asosiy o'yinchilari Parijdagi maydonga tayyorlash uchun ham Ancelotti La Liganing Espanyol va Atletico Madridga qarshi so'nggi 2 o'yinda shu rejaga amal qilgan va o'yindan keyin Vanda Metropolitanodagi niyat haqida gapirgan. Keyingi turda ham bu mavsum kam o'ynaganlar asosiy tarkibda boshlaydi. Xuddi Kadisga qarshi bo'lgani singari. Betisga qarshi o'yinda men Chempionlar Ligasi finalda bo'ladigan tarkibni maydonga tushiraman deydi italiyalik mutaxassis. Carlo Ancelotti bu rejani Ispaniyolga qarshi o'yin oldidan qo'llay boshlagan. La Ligadagi g'alabaga 1 ochko qolganida Cityga qarshi o'yinga esa 4 kun qolganida. Murabbiy tarkibiga faqat 3ta asosiy o'yinchini kiritdi. Kurtua, Casemiro va Modric. Braziliyalik futbolchi himoya markazida o'ynashga majbur bo'ldi chunki Alaba jarohat olgan. Militao va Nacho diskvalifikatsiya qilingan. Bernabeudagi g'alaba o'yinida boshlang'ich tarkib quyidagicha bo'lgan edi. Kurtua, Lucas, Vasquez, Casemiro, Vallejo, Marcelo, Modric, Camavinga, Ceballos, Asensio, Mariano va Rodrigo. Asosiy jamoa Cityga qarshi o'ynadi yagona o'zgartirilish Alabani majburiy ravishda Nachoga almashtirish bo'ldi. Dastlabki tarkib esa Kurtua, Carvajal, Militao, Nacho, Mendy, Valverde, Modric, Casemiro, Kroos, Benzema va Vinicius edi. Madrid klubi La Ligada mavsum yakunlanishiga 3ta o'yin bor. Shu payshanba kuni qaymoqliklar Bernabeuda Levanteni qabul qiladi. Bu o'yindan Ancelotti o'z g'oyasiga sodiq qolishi davom etsa, maydonda ikkinchi tarkib harakat qiladi. Levante bilan uchrashuvdan so'ng yakshanba kuni Real Madrid Kadisga tashrif buyuradi va Bernabeuda La Ligadagi mavsumni Betisga qarshi o'yin bilan yakunlaydi. Bu esa Liverpoolga qarshi final oldidan chigal yozdi mashqlar bo'ladi. Ushbu o'yin 22 may kuni bo'lib o'tadi. Betis Yevropa Ligasi yo'llanmasi uchun kurashyapti. Chunki Pellegrini shogirdlari uchun turnir chiptasi Qirollik Kubogida g'alaba qozongandayoq kafolatlangan edi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Xolandsiz qolgan Borussiya e'tiborini Chelsea hujumchisiga qaratdi. Dortmundning Borussiya klubi Chelsea hujumchisi Timo Wernerni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Germaniya matbuotining yozishicha Arlar lagerda nemis futbolchisi Manchester Cityga ketgan Erling Haalandga o'rinbosar bo'lishi mumkin. Ayni damda Dortmundning Borussiya klubi Salzburg hujumchisi Karim Adeyemini o'z safiga qo'shib oldi. Biroq klub rahbariyati buni xavfsiz o'ynashi va Haalandning ketishini iloji boricha og'riqsiz qilish uchun Timo Werner timsolida boshqa hujumchi sotib olishi mumkin. Werner joriy mavsum 4ta gol urdi. Erta bahorda futbolchi Bundesligaga qaytishga qarshi emasligi haqida mish-mishlar tarqalgandi. Di Maria A Seriyaga o'tadi. PSG vinger Angel Di Maria Juventusga o'tishga rozi bo'ldi. Bu haqda insider jurnalist Nikola Skira xabar berdi. Manbaga ko'ra Juventus hali Di Maria borasida bir qarorga kelmagan. Bianconeri PSG'ning tajribali futbolchisini qo'lga kiritish yoki olmaslik haqida o'ylamoqda. Qo'shimcha qilamizki, Di Mariyaning PSG bilan shartnomasi yozda tugaydi. Argentinalik futbolchi erkin agent sifatida Park de Prince'ni tark etadi. Gvardiola Haaland haqida umid qilamanki, u uzoq muddat safimizda o'ynaydi. Manchester City bosh murabbiy Jose Guardiola Erling Haalandning jamoaga kelishi haqida fikr bildirdi. Klub kelajakka jiddiy sarmoya kiritishga qaror qildi. Umid qilamanki, u bu yerga juda uzoq muddatga keladi va men uning keyingi mavsumda jamoamizga mukammal moslasha olishiga shubha qilmayman. Murabbiyni yaxshi qiladiganlar futbolchilardir. U aql bovar qilmaydigan yosh iste'dod egasi. Ishonchim komilki, biz unga qo'ldan kelganicha yordam beramiz, deydi Guardiola. Erling Haaland yozda Borussiyadan Manchester Cityga o'tadi. Transfer summasi taxminan 51 million funtni tashkil qiladi. Inter Perishi Shingolari evaziga Italiya kubogini qo'lga kiritdi.
Rimdagi Olimpiko stadionida Italiya Kubogi finalida Juventus hamda Inter jamoalari o'zaro bahs olib bordi. Uchrashuvning asosiy vaqti 2-2 hisobida yakunlandi. Nikola Barillaning goliga Aleksandro va Dushan Vlahovic javob berdi. Hakan Chalxanoglu 83 daqiqada penaltidan hisobni tenglashtirdi va o'yinning asosiy vaqtida g'olib jamoa nomi aniqlanmadi. Ivan Perishish qo'shimcha bo'limlarda dubl qayd etdi va shu tariqa Inter Italiya Kubogini qo'lga kiritdi. Barcelona yarim himoyasining emigi uchi deyarli hal bo'lib qoldi. Yarim himoyachi Frenkie de Jong katta ehtimol bilan Barselonani tark etadi. Jurnalist Gerard Romero'ning fikricha yarim himoyachini oy oxirigacha Manchester United sotib oladi. Transfer summasi 70-80 million evroni tashkil qiladi. Kataloniya klubi rahbariyatining fikricha Niderlandiyalik futbolchi yana bir mavsum jamoada qolsa va o'zini yaxshi taraflarni ochib bera olmasa, o'z qiymatini sezilarli darajada yo'qotadi. Transferni amalga oshirish niyati iqtisodiy sabablarga bog'liq. Joriy mavsumda De Jong La Ligada 31 ta o'yin o'tkazib, 3 ta gol urdi. De Bruyne APL tarixida poker qayd etgan 3-chi markaziy yarim himoyachi bo'ldi. Manchester City yarim himoyasi Kevin De Bruyne APL doirasida Wolverhampton jamoasiga qarshi o'yinda 4 ta gol urdi. 30 yoshli belgiyalik futbolchi Angliya Premier Ligasida poker qayd etgan 3-chi markaziy yarim himoyachi bo'ldi. Undan oldin faqat Frank Lampard va Jorginho Wijnaldum shunday natijani qayd etishgan. Bo'rilar darvozasiga 7-chi, 16-chi, 24-chi va 60-chi daqiqalarda De Bruyne aniq zarba berdi. Premier Liganing joriy mavsumida uning hisobida 15 ta gol bor. Real bu niyatidan qaytmagan. Manchester United yarim himoyasi Paul Pogba hamon Real qiziqchilari doirasida bo'lib turibdi. Sport S xabariga ko'ra, klub 29 yoshli futbolchini erkin agent sifatida o'z safiga qo'shib olish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Shuningdek, Real Madrid bosh murabbiyi Carlo Ancelotti maydon markazi pozitsiyasini mustahkamlashga intilmoqda. Yarim himoyachining Manchester United bilan shartnomasi 2022-yilning yozida yakuniga yetadi. Joriy mavsumda Pogba klubi safida barcha turnirlarda 27 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol urdi va 9 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.